Kança umurlar öttü. Kança takdirler öttü. Umriga qarab mana shu ko'pikda yurmasdan sohil bo'yida orqaga qarab yoki kelajakka qarab yashayotganlar bor. Kelajakka qarab yashayapsizmi? Sen kelajakka qarab yashayapsanmi? O'tmishga qarab yashayapsizmi? Sen o'tmishga qarab yashayapsan, foydasi yo'q. Siz yo'l o'rtasiga turing va shaxtam qadamlar bilan olg'a yursangizgina biron maqsad taraf yurasiz. Sen tushunganingda aytib berding, to'g'rimi? O'tmishdagi har bir narsa orqada qoldi deb aytding, to'g'rimi? Lekin haqiqiy hayot, haqiqiy sizni kutib turgan hayot balkim mana shu eshiklar ortidadir. Kimdir qo'rqadi, kimdir kuladi, kimdir hayratlanadi, kimdir katta bo'ladi. Oho! Qancha ish. Sprep tozalab chiroyli qilishingiz kerak. Nima to'kildi? Gullar to'kildi. Siz gullarni tozalashingiz kerak. Xosliz gullar. Nima to'kildi? Yomon cho'plar, changlar to'kildi. Siz o'sha xoslizni tozalashingiz kerak. Bu sizning ichki dunyoingiz. Yoki gul terasiz, tozalaysiz, gullardan bahra olib, ularni hidlab, hosilingizni yig'asiz. Yoki cho'p, chang yig'asiz. Nima bo'lganda ham odamlar xuddi mana shunday sizga qarab yashaverishadi. Kimdir sizdan kuladi, kimdir qo'rqitadi, kimdir hayratlanadi. Bitta oilamiz. Mana shu oilalar har xil. Sizning ustingizdan kulayotgan, qo'rqitayotgan, o'zi bilan o'zi bo'lgan yoki meni gapiryapti, meni ustimdan kulayapti, menga qarayapti degan sizsiz. Bular bir oila bo'lib yashayapti. Qaysi hosilni yig'yapsiz? Gullarmi? Yoki chang bilan to'zonmi? Nima bo'lgan taqdirda ham o'zgarmi? Insonning ichki dunyosi ham mana shunaqa. To'lqinlar keladi. Hech kim ko'rmagan joyda qanaqa uriladi. Qanaqa shovqin bo'ladi. Qanaqa tug'yonlar bo'ladi. To'lib toshib oxiri ko'z yoshga aylanadi. Bu joyni shaytonni ko'z yoshlari deyiladi. Musa duada haliga shayton ko'z yoshlari. Bilmadim nimaga bunaqa nomlashgan, ammo inson ko'z yoshlari ham shunaqa. Tashqaridan insonni ichida nima bo'layotganini hech qachon bilmaysiz. Yaqinroq kelsangiz uy qalbi peshiga ichida hech kim bilmaydigan yo'llari bor, ovaklar bor, bo'shliqlar bor. Mehr bor, mehrsizlik bor. Ammo qidirgan gullar qayerda?
siz shunaqa tomir ota olasizmi? Qiynalganingizda sizni yulib olishmoqchi bo'lganda yashash uchun siz shunaqa tomir ota olasizmi? İçidagi saklab turgan ko'z yoshini tashqariga to'kdi. Biz o'sha turganda emas. Ko'z yoshlar daryo qusiyam ustida bo'lib mana shunday. Uni ustida suzishni, yurishni, qarashni o'rganganimiz oson. Bunaqa haykallar bizda ham bor. Thank you.
odam yana shunaqa kuch kelavar ekan. Siz albatta yashaysiz. Eng yaxshi hayot sizning ichingizdagi hayot bo'ladi. Kalbiniz kutlangandı. İçinizde bana şimdi kamaklı dünya var. Taşlardan kurgan insan sizinle bir muhteşem konette kursayı içiyiz. Kamaklı ve kurtlangan dünya var. Bu depresiyadan çıkış için dünyada açılışınız gerek. İlişkilerinizi açıp dünyada karışınız gerek. Gelin hayırlaşalımız. Alvido emas. Hayır. Hayır, Bali. Oh, qanchalik og'ir hayot tashvishi. Qanchalik ona bo'lish og'ir. Boshida ko'tarib yurgan og'ir yuki og'ir. Boshqacha yo'l bilan ona bo'lib bo'ladimi? Boshqacha yo'l bormi bu onaga? Farzandini o'stirish, katta qilish, oilasini bir butun saqlashning bitta yo'li bor. U mana shu yukdan huzur olishi, oilasini saqlashi, dasturxon to'kin bo'lishi. Oila davrasi esa mehrga qaynoq bo'lishi kerak. Qalbingizga kirmoqchi bo'lgan odamga xush keldingiz deyasizmi? Mana shunaqa gul bilan kutib olib, qalbingizni to'g'ridan go'zal joylarni taqdim qila olasizmi? Butun topganingizni qalbingizdagi o'rindiqlarni qalbingizga kirgan insonni mehr bilan siylab, hayotingizni eng go'zal orzularini u bilan birga baham ko'rish uchun nimalar qilgan bo'lardingiz? Ammo siz aldandingiz. Bu joylar to's-to'polon bo'lib ketdi. Siz qalbingizga kirgizgan insonlar sizni aldashdi. Bu joylar sokin emas. Bu joylarda to'stopolon, urush, janjal, yig'i, ko'z yoshi mavjud. Hammasi qachon bu? Siz qalbingizga kirgizish orzularingizga, imkoniyatingizga kirgizish davrida mana shunday gul bilan kutib olganingiz noto'g'rimidi? Boshqa yo'lingiz yo'q edi. Siz hayotga shunday boqdingiz. Qalbingiz to'g'rida nur tursin. Alloh nuri va ungagina mana shu gullar taqdim eting. Qolgani esa kirdi, chiqdi, to'stopolon bo'ldi, tozaladingiz, to'xtadingiz va bir kunmas bir kun halovatga erishdingiz. Qachongacha ilgilasin? Qachongacha
o'zingga aro berib bu gullar bilan kimlar kutib kutasan? Qachon mana shu gullarni o'zingga sovg'a qilasan? Qachon mahkam o'zingni bag'ringa bosib, men senga bugun gul bermoqchiman desan? Qachon? Hoziroq o'zingizni mahkam bag'ringizga bosing. Men seni yaxshi ko'raman. Men seni hech qachon tashlamayman. Bilasanmi? Sen hayotda nimalar bosib o'tmading, ammo mana shu gulga sen loyiqsan deb o'zingiz hidlang. O'zingiz bag'ringizga bosing. Va o'zingizga o'zingiz mana shu gulni bugun taqdim etdim. Sizdan oldin ham hayot bo'lgan. Sizdan oldin ham hayot bo'lgan. Sizdan oldin ham insonlar kimlardir ulug'lab taxta ko'tarib yurishgan. Kimlar boshlarida og'ir yukni, oilani, farzand tarbiyasini, kimlar esa ularga qo'rqchi bo'lgan. Hayot davom etyapti. Hozir ham shunday. Kimlarnidir boshimizga ko'tarib ulug'laymiz. Kimlardan bir faxrlanamiz. Kimlar uchun yashaymiz? Farzandimizni tarbiyalaganda nima uchun degan savol emas. U baxtli bo'lsin. Uni baxtini, rohatini ko'raydi yashaymiz. Baxt va rohat sokinlikda. Siz qurgan muhtasham oilada. Siz qurgan muhtasham iplay olishdi. Hayotda nimalar qildingiz? Nimalarga kuchingiz yetdi? Sizdan qoladigan nima bor dunyoda? Bugun bahor keldi deb gul ekdingizmi? Bugun erta tongda turib quyoshni kutib oldingizmi? Bugun orzular qildingizmi? Mana shu gulni ham inson qo'li yasagan. Har bitta naqshiga, guliga mehr bilan zavq berdim. Mehnat bo'ldikka. Va o'sha insonni kimligini bilmasdan turib undan zavqlanamiz. Unga tasanno aytamiz. Siz bugun nima qildingiz? Hayotingizda sizni ko'rmay turib sizga tasanno aytishimiz uchun. Bu toshayotgan suv sizning ko'z yoshingiz bo'lishi mumkin. Bu toshayotgan suv sizning ichingizdagi yashash uchun kuch bo'lishi mumkin. Bu toshayotgan suv mehringiz shalola bulog'i bo'lishi mumkin. Bu toshayotgan suv siz qachon bir qadam qo'ygan yo'llaringizdagi qolib ketgan ko'z yoshingiz bo'lishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham bitta tosh, bitta ichingizdagi og'ir yuk sizdan ketsin. Ko'z yoshini ichiga g'arq bo'lmasin. Sizning qalbingizni ichiga g'arq bo'lmasin. Siz kuchli bo'lishingiz uchun, ichingizdagi yukni tashlashingiz uchun u dengizlarni tagiga g'arq bo'lsin.
Bu yopiq eshikka nima uchun kirayotganingizni bilmaysiz. Ammo qadam qo'yishingiz kerak. Hayot darvozasi. Va siz eshikni ochib muhtasham bir yo'lga kirdingiz. Bu yo'lning oxiri nima bilan tugashini, bu yo'lning oxirida sizni nimalar kutayotganini bilmaysiz. Boraverasiz, boraverasiz. O'sha orziqib kutgan damlaringiz kelganida siz ko'rgan o'sha hayot bu tomorqa. Ekin, tikin, dehqonchilik, biron narsalarni undirish, ularga qarash, yem berish, bahor keldi deyish, hosilini yig'ib olish, har kuni mana shu yo'lda uyoqdan buyoqqa, uyoqdan buyoqqa yuraverasiz, yuraverasiz va hosil qidirib qo'yasiz. Ba'zan charchaganingizda dalani bir burchagida o'tirib olgingiz keladi. Lekin siz o'tiradigan o'rindiq unaqa emasligini, qo'lingiz qavarganligini, hatto charchagan paytingizda bitta soya yo'qligini men bilaman, tushunaman. Yana o'sha yo'lingizga keldingiz, chiqib keta olmaysiz. Ammo sizni kutib turgan endi tugun-tugun tukkan olmalar, rayhonlar, siz ekkan hosilni kutgan bog'laringiz mavjud. Endi ularga qarashingiz kerak. Ularning hosilini yig'ishingiz kerak. Ulardan hosil kutishingiz kerak. O'sha paytda sizni charchoq yengaydiganida bu joydan chiqib yana o'sha eshigingizga ravona bo'lasiz. Bu eshikda xuddi sizni boshqa narsa kutayotgandek. Bu joydan chiqsangiz albatta hayotingiz o'zgarganidek. Ammo sizni endi kutib turgan to'g'rilaringiz. Bu joyda esa sizga qarab menga yem berishga keldi dedigan chiroyli barakali opoq sutini sizga farzandlaringizga tayyorlab turgan mash jonzotlar ham bor. Ehe, nima bo'ldisa mana shu eshikdan qachonlardir shu joyga kirganingiz, shuncha mehnatga, shuncha hosilga olib keldim. Yo'q, yo'q. Bu joyda sizning atrofingizda yugurib-yugurib yurgan farzandlaringiz, imkoniyatingiz va albatta bundan ham go'zal bo'ladigan hayotingiz bor. Ehe, qurbaqa. Ehe, sen bana bir narsani bilasan-da. Nima qarab turibsan ekan, qani? Sen qarab turgan narsani bir qidiraylik-chi. Bu joyda jannatni bir bo'lagi. Go'zallik. Mashhur zotlar ham biladi. İnsan güzelliği. Bana şu güller, bana şu tabiat. Senin içki dünyamızda ayrılsaydın. Onun içi de muhteşemlikte yaşay olasız. Hay meva. Sen tanımıyor musun? Ne hat ki? Hüttü cansız.
plastmassaga o'xshab turgan bo'lsang. Men tanigan, men bilgan, men ishongan meva va daraxt bu yerda bo'lmasa. Ko'nikish, saqlanish va albatta huzur bilan yashash lozim. Qiynalgan kunimda ilm olaman deb charchagan, miyam toliqqan, xotiram pand bergan va endi oxirigacha yetkazmasam bo'lmaydi degan paytda Allohga aytganman. Yo Alloh, menga sabr bergin. Miyamda masinki, men yana o'sha kasbim uchun o'qib, intilib, yaxshi yashashda davom etay. Bitta chiroyli joyni videosini ko'rsatsang ham roziman Alloh deb Allohga murojaat qilganimda haqiqiysini ko'rsatib bergan. Mart Allohim bor. Bu mening haqiqiy ko'zlarim ko'rayotgan go'zallik. Allah siylagan. Qachondir faqat videosini so'raganimda haqiqiysini ham berishga qodir Alloh. Mehnat qilishdan, o'qishdan, izlanishdan, vaqtimni o'g'ol qilmasdan, faqat kitob o'qishdan charchamaganimni ko'rgan Alloh bor. Va mana shunday muhtashamlikni haqiqiy ko'z bilan ko'ra oladigan Alloh yaratgan go'zallikni menga ravo ko'rdi. Xudoyimga cheki yo'q, hisobi yo'q, o'zini buyukligicha Allohni o'zini qudratchi, o'zini azizligicha, o'zini makonini cheki yo'qligicha Allohga hamd sanaydim. Men Allohdan go'zallik so'radim. Alloh menga kasb berdi, kasbim orqali go'zallik yo'lini topish uchun. Men Allohdan shirin suhbat so'radim. Alloh menga oila berdi. O'sha oilani ichida g'am, g'urbat bo'lganida men uni shirin suhbatga aylantirish uchun. Men Allohdan imkon qurib so'radim. Alloh meni yelkamga vazifalar qo'ydi, sinovlar berdi. Men o'shalardan o'tib kuchli bo'lish uchun. Men ishlashga qo'llar so'radim. Alloh menga ishlash uchun, tayanish uchun ilm yo'lini berdi. Har safar ishaganimda, har safar ilm yo'li bilan amal yo'liga o'tganimda yo'llarim gulga aylanishi uchun. Men Allohdan neki tilagan bo'lsam, Alloh uni menga ziyodasi bilan, muhtashamligi bilan. Men hatto tasavvur qilolmaydigan darajada imkon qilib, meni o'zimga qaytardi.